Quyonxona yasadik. Quyonxona yasadik. Buralar aytyapti, bunu yog'och yaxshi deydi. Boshqalar setkani qo'ygan yaxshi deydi. Setkani qo'ysang quyon oyog'ini yara qilib deydi. Tushunmay qoldim hozir. Hozir o'zimcha yasadim endi, bilmayman. Qanday chiqdi, nima qo'ydi? Avval o'ngma quyon ham boqmaganmiz, boshqa ham qilmaganmiz. Hozir mana endi ko'ryapmiz, nima bo'ladi, nima qo'yadi. Endi asta-asta bitsa ko'ramiz, xudo xolasa endi. Qanday chiqadi, nima qo'yadi. Regalarni olib qoldim eshigiga deb. Ularni eshik yasasak qolganidan. Buni asta-asta qilib oldik. Buni nima deb o'ylaysizlar? Setga qo'yganim yaxshimikan, yoshi turgani ma'qulmikan? Shuni tushunmay turibman. Boshqa kanallarda ko'rsam setga yaxshi deydi. Birlari yog'och chiqgani yaxshi deydi. Tushunmay qoldim men. Nima qilish kerak endi? Uni ko'raveramiz, peshona tushgan. Sanab ko'ramiz, qanday bo'ladi, nima qo'yadi. Hozir endi ertan bitsa shuni ko'ramiz endi. Buni eniga quyon tug'adigan xonasini eniga 40 qildik. Yonboshiga 60 qildim bo'lsa kerak, menimcha. Hozircha shunday. Endi ustini eski panellarni yopib tashlasak, kesib shuni yopib olsam ko'ramiz, qanday chiqadi, nima qo'yadi. Kim yasamoqchi bo'lsa, meniki sal baland bo'lib qoldi. Shuni bir qarishlar pastroq qilib yasasa ham bo'lar ekan. Shuni hozir endi o'ylab qarasam, meniki ancha baland bo'lib ketibdi. Mana shuni men yerda bir qarishlar pastroq qilib yasasak ham bo'lar ekan. Shunga sal e'tibor bermagan ekanman. Endi ko'ramiz. Nima bo'ladi, nima qo'yadi. Bir gap bo'larda qilaveraylik chiqani, bitsinchi. Qolganini bitsa ko'rsataman.